Zo'r ko'ylak ekan u. Ustidan kiyib ko'ray ekan. Nechi pul bu? 450 ming. Ha, anaqa. Oqi bormi buni? Bor. Qorasichi? Borda. Yashili bor. Bor, olib kelaymi? Yo'q, hozir anaqa yarmi sariq, yarmi qora rang bor. Bor. Бордовый rang bor. Bor. Молочный rang bor. Bor. Undan yo'q rang bor. Tushunmadim. Undan yo'q rang bor. Ha, bor. Unaqa rang ham bor. Bor. Qanaqa bo'ladi? Topamiz. Qizilchi, qizil yo'q. Qizil bor, qizil. Qizili yo'q. Ah, qizili bo'lganda olardim. Men butun umr qizil kiyaman deb hozir qo'ydim. Mayli, keyingi safar kelamiz, bo'pti. Qoch! Men changitib ketaman! Hurmatli obunachilar, Shayx Brend do'konidan xohlagan turdagi va xohlagan rangdagi kiyimlarni muammosiz topishingiz mumkin. Xohlasangiz, Anaqa, necha rang qayerda? Ana yoqda. Aha.